Hali YouTube'da aniq etishim mumkin bu mahsulotga obzor bo'lmagan. Chunki bu mahsulot yangi, yolg'on bo'lmasa reklamasi chiqqaniga 10-12 kun bo'ldi. Demak, birinchilardan bo'lib obzor qilamiz inshaalloh. Bellissimo'ga bugun yuzlanamiz. Assalomu alaykum, yaqinlar, yaxshimisizlar? Sizlar bilan degustator men kanalida Kamina Shuhrat. Bellissimo'ga bugun murojaat qildim. Bellissimo'da endi bilasizlar, pizza qilganman Bellissimo'dan. Ko'rasizlar, Bellissimo bilan battle bo'lgan, ko'rsanglar bo'ladi, bemalol o'tib turib. Sizlar so'ragansizlar boshqa mahsulotlarni, u haqida ham keyingi videolarimizda ko'rishingiz mumkin. Bugun hozircha Bellissimo haqida gaplashamiz. Bellissimo'da yangi mahsulot qo'shildi menyusiga. Nima deydi? Bellister nomli. Bellister kuriyni bor, tovli. Bellister go'shtli, ya'ni nima deydi, shu gavyaji bo'lsa kerak, mol go'shti bo'lishi kerak. Hozir uni ko'rib chiqamiz va kichkina tovuq donalari bor. Poppersi. Endi poppersi yozilgan, endi tovuq popperslari bo'ladi o'zbekchasiga. Tushunishim bo'yicha kichkina o'sha tovuq filelarini qovurib turib, friga o'xshab tortilgan. U ham yangi mahsulot ekan, uni ham ko'rib gaplashamiz. Demak, boshladi u. Bu yerda mahsulotimiz tayyor turibdi. Hozir menimcha hayron qolsanglar kerak o'zingizlar ham. Shuni olaman va shunda qo'yaman. Xafa bo'lish yo'q, Bellissimo. Men ochuvchasiga nima deydi bir ochuv etaman, nima bo'lganini mana shunda shunaqa dastavka bo'ldi. Bellissimo'da shunaqa narsa yo'lga qo'yishibdi. Oldinlari bunaqasi yo'q edi. Agar 45 daqiqada adashmasam kech qolsa bitta 30 santimetrli pizza qo'shib beriladigan bir o'ylab topishibdi, loyihasi bor ekan, vaqtida ulgurmasa. Demak, menga bir 4 minut qolganda yetkazib berdilar bitta oka. Olib chiqib berdilar, uyigacha olib chiqib berdilar. Rahmat kattakon, agar ko'rayotgan bo'lsangiz, sog' bo'ling, oka, charchamang. Lekin mana shunaqa holatda o'ylaymanki, bu bilmadim, sirkka topilmadimi yo'q. Nima desam, bilmadim. Xullas, konteynerga sovib olgan bo'lsalar, shoshib setka eslardan chiqqan bo'lishi mumkin. Lekin borini gapiraman, mana setkasiz keldi. Bu mana ko'rib turibsizlar, Bellissimo pizzaniki, Bellissimo go'shtli Bellister varianti. Mana tushunishim bo'yicha bu pizzani o'ralgan varianti, lavash sifat qilib, dumaloq qilib o'ralgan. Bellissimo tovuqli. Buni ochib turib hozir gapirganmiz. Kekimiz ham tushdi mana. Общий 65 ming bo'ldi, uni oxirida gaplashamiz. Va poppersi, ya'ni popperslari, tovuqli popperslar, kontrol kachtva hammasi joyida mana. Ko'rishingiz uchun shunaqa idishda. O'tgan safarga videoyimda adashmasam sendvich, sendvichda qildim, club sendvichda, xuddi shunaqa korobkani kattasi edi. Yaxshi, hammasi brendlari tushirilgan. Halol sertifikatga ega. Kontrol kachtalari bor, zo'r. Qani, bo'lmasam bir chetdan boshlaymiz, bizga kerak bo'ladi o'sha tarelkalarimizni hozir joylashtirib olamiz. Hop, chap qo'limda tovuqli, o'ng qo'limda go'shtli. Bizga kerak bo'ladi ketchup mayonezlarimiz va tovuğimiz shu yerda, uni oxirida ochamiz sovuq qolmasligi uchun. Endi qanaqa issiq emas u, no takoy. Yesa bo'ladi, ya'ni illuroq desa ham bo'ladi. Kontrol kachtva. Etib o'taman, men buni birinchi marta yeb ko'raman. Birinchi marta zakaz qildim. O'zi aytdim-ku, bir 4-chimida yo 5-chimi ko'rganimda reklama chiqqan, endi reklama chiqqan kundan boshlangan bo'lsa, agar ishlab chiqarilsa, sotuvga qo'yilgan bo'lsa, demak, 12 kun bo'ldi. Ajoyib. Mana. Bellister go'shtli zo'r. Kontrol kachtva yaxshi. Zar qog'ozga o'rashibdi.
Sıklayın yine yeneyem. Uşaş uçun. Bana gökte ilk yanımda lavaşke okşap uğramdı. Bunu yan okuyama. Halak kılatı uçun. Bana şuna kak oğlattı. Geldi. Korun ottu benimce. Bunu sönemeyken bu. Gelili boşlamasın nasıl lazım bunu yan ortada kolama. Kontrol tatlısını yapmam ama kor otlu. Bunda yan zarı boğul. Belister toğuluyor bana yazılıyor. Acayip. Marketin işini attı. Reklamalardan kurtulup oladı. Blogger Vinerlana işletiyordu. Savmesli çıralı bana. Bu da hazır. Zarfa hazırımızı. Ve bunda nispeten bana. Bunda yapalı uğrarken bunda üç burçaya uğrarken Kuroslam. Yo uğralışıdan no kurtur farkı oluşadı bunu. Mana mana ki mayonez tek qizib qo'yishgan, bu yerga qora ketchup tekizib qo'yishgan, bu go'shtli, bu tovuqli bo'lishini ajrata olish uchun. Yo'q, o'ralishini bilmayman, balkim go'shtli uch burchak o'raladi, tovuqli demak mana bunaqa pachoq qilib o'raladi. Yoki o'rovchiga bog'liq bu. Aytmoqchi bo'lganim, kim qanaqa o'ra olsa shunaqa. Endi reklamada bir mana bunaqa to'lib turib, dumaloq bo'lib ko'rilganda, buni o'sha hozir Mamitni ko'rsataman, ko'rasizlar mana original variantini. Bu yerda bunaqa varianti. Pichog'imiz bor, pichog'imiz bilan hozir bundan kesamiz. Nima qilib, ko'ndalang qilib. Bu reklamadagi chiqmaydi, chunki reklama uchun, endi syomka uchun tayyorlanadi baribir. Buni tan olishimiz kerak. Va reklamadan mana shunaqa holat. Tushunarli. Xo'p, bu yerda nima ko'raman men? Pomidor. Ko'rganim piyoz, go'sht, nonimiz qalin, o'ralgan hisobiga. Bilmadim, mazasini hozir yeb ko'rib, baho beramiz. Bu yerda hech narsa o'tib ketgan. Bu yerda shunaqa pomidor mana. Ko'rasizlar? Xo'p. Bilmadim. Reklamada Mamitni bir mayonezlari bilanmi to'lib turdi. Mana bunaqa dumaloq bo'lib. Mana Mamitga rasm qo'ydim mana. Solishtiringlar. Mazasini ko'ramiz bismillah. Nomi qalin, lekin yumshoq. Вообще топчик. Lavash dumaloq. Pizzani olasizlar. Dumaloq qilib o'rishlar va yeb olasizlar. O'sha tam. Menimcha bu belishtimo oxirga chiqqan nima edi? Danar pizza bor-ku. O'shani varianti. Danar pizzani o'rashgan. Piyozi bor, pomidori bor, go'sht va xamir. Ya'ni bulochkasi. Boshqa ortuvchi narsa ko'rmadim menimcha. Balg'aralari bormi yo'qmi sezmadim. Va barbekyu sousi bor. Bu aniq. Demak, tovuqga gal. O, tovuğumuz to'laroq bo'lsa-da. Tovuqning ichini ko'ramiz mana. Korosli. Bu to'laroq nisbatan pachoq bo'lgani uchundir balkim, bilmadim. Bu yerda ham men pomidor ko'raman, mayonez, bu yerga menimcha o'sha barbekyu ketchup, ya'ni barbekyu sousi solishmagan bo'lsa kerak, tovuq bilan uchi chiqishmaydi adashmasam. Mazasini ko'raman bismillah. Nona qalin lekin yumshoq yaxshi ketyapti.
Yok. Mayonez. Pomidor, tavuğu ve non. Burada barbekü sosu yok. Endi nima qilamiz? Poppersini ochamiz. Poppersi. Mana shunaqa holatda. Xaroq qilmaslik uchun chiroyli brend tushirilgan logotiplari bor. Hop. Ko'ra olasizlarmi? Ko'rmoqdim. Tovuğunu kavuruşken üstüge barbekü sos savuruşken bu namaz 19 bin son göçlüğümüz 22 bin son 24 bin son tovuğumuz 22 bin son kurini poppersi 19 bin son kullas menge dastafkası bepul boldu şimdi 65 bin son toladım 2 3 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12'de 13'de böyle. 13'de 13'de küçük yine koptuğuça şekilde dumalı tuğular peppersi yani kesip duruşunda kovuruşken barbekü sosu gibi otur varışken üstüden seyf varışken masasını koyalımız. Bu yam yenge mahsulat yani menüge yenge koşulgen narsa. Bismillah. Ben hiç kaysa mahsulatı yer gülmokçu masum. O zaman fikrim et onu. Benimce bu barbekü sosu şırını onu yok şırınsızı oddisi gelmezse şikere yok ki eğer şu barbekü sosu agar nabodi bilmayman bo'lsa agar achchig'i almashtirish kerak. Shirin ozgina balki men achchiq yeganimga ham shirin tovuq bilan uncha chiqishmayapti. Balki ayollarga yoqar, bolalarga yoqishi mumkin kichkinalarga. Lekin men shunaqa o'ylayapmanki, menimcha chiqishmayapti hozir bular. Men ketchup bilan yeb ko'raman. Yo'q. Mayonez bilan to'kib oldim. Bilmadim, shirin. Juda ham shirin. Sochni lekin yumshoq, yaxshi pishgan. O'z tovuq tez pishadi-yu, lekin mana shirinligi uncha anaq qilmadi, nima deydi menga? Normal. Etdim-ku. Hozir mayonez shunaqa bir shortdan yiroq mayonez bo'lgani uchun shuna urudim boshqacha ketdi o'zi ishonasizlarmi ketchup mana qo'limni artibga salfetka ham yo'q salfetka ham solishmagan zubochistka ham yo'q vlajni ham yo'q paket ham yo'q bilmadim shunaqa gaplar Bellissimodan menyuga qo'shilgan yangi mahsulotlarga obzor qilishni o'ylab qo'ygandim mana bugun inshaalloh niyatimga yetdim ya'ni kim birinchilardan YouTube olami uchun yengillik bo'ldi o'ylayman sizlarga manfaatli bo'ldi borib yeb ko'rmoqchini planlashtirib qo'yganlar yoki borib yeb ko'rib bo'lganlar bo'lsa kommentariy yozib qo'ysizlar manfaatli bo'ldi yoki men uje bordim uncha yaxshi emas yoki yaxshi o'zingizlar fikringizni qoldiringlar kommentariyalar bomba bo'lib ketsin qani ko'ringlar kim qanaqa nima menga to'g'risini aytsam menimcha pitsani o'zi ma'qul bu yengillik qilishgan lekin reklamachali nima desam ekan bir reklamada ko'rsatishganchalik ichi to'la emas o'shani hisobida men bilmadim baho beraymi yo'qmi lekin tovuqqa nisbatan go'sht mazaliroq shu demak go'shtligimiz birinchi o'rin tovuğumuz ikkinchi o'rin abonamiz shunchaki dopolnительный bu ham aytganimdek bunga baho bera olmasligim sababi endi bu bo'ladi yeb ko'ringlar kimgadir balki shirin yoqishi mumkin man aytdimku man sho'r yeganim uchun unchalik chiqisholmagan bo'lishi mumkin
Belkim sizlere yakışı mümkün uzaylan fikirlerini kaldırıyla like basıp bizlere nima deydi motivasyon beriş için like ile basıp durup bizlere kolla kuvvetliyle promotorlarımızı inşallah sekin sekin kopay vattı hoş vattı leken patbisçiklerimizi kopu biz patbisçiklerimizi görüş vattı sizlerden demek etti patbisçiklerimizi taşıp koysayla hamması zor varadı inşallah sizlere bilen yine kengi mahsulotla bilen zorladı görüşkünce sağ olayla salamat bol ile rahmet.